Aka, qo'lingizni oling, mani kim deb o'ylayapsiz? Tavba qildim. Kim deb o'ylash xalqi bo'ldik. Qarang bu yoqqa, qo'lingizni tushiring, tushiring. Aka, anaqa yuzimga bijir-bijir qo'yib berasizlarmi? Xavotir olmang, qo'yib yuboramiz vijir-vijir, mahallangizdagilar tanimaydi. Voy aka, shunaqa demaysizmi? Qilich ekansiz, aka. Bemalol o'zingiznikidek his qilavering. Men kim deb o'ylayapsiz, singlim? Ha? Voy. Ke, krupniy roq. Aka, meni oling. Mana shuni olgin. Meni oling, aka. Jinnimiz-a, oilam bor-u, buni qanaqa olaman? Xo'p, qanaqa bu yo'lga kirib qolgansiz? Voy, to'g'risini aytsam, hamma yo'llar remont bo'lib yotibdi, aka. Most qurilyapti, dom qurilyapti. Bitta mana shu yo'lda hech kim yo'q ekan, shu yerdan to'g'ri kelganman-da. Sizlar qayerdan keldinglar? Biz sizni o'sha domladan qidirdik, o'sha yangi qurilayotgan mostlarning tagidan qidirdik.